Assalomu alaykum kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga duxovkada uy sharoitida shashlik qilib ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizaga bir bo'lak non kerak bo'ladi. Tuxum, chesnok, piyoz, bolgarskiy va qiyma kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib nonimizni suvimizga bo'ktirib qo'yamiz. Endi piyozimizni 4-5 bo'lakka bo'lib olamiz. Bu shashligimizni ichiga bolgarskiy qo'shamiz. Boshqa shashlikdan farq qiladi. Bolgarskiyni ham mayda bo'laklarga bo'lib olamiz, to'rtburchak shaklida qilib. Endi blenderga masalliqlarimizni solib olamiz. Bolgarskiy, piyoz va chesnokni blenderga yo bo'lsa misorobkadan chiqarib olsangiz ham bo'ladi. Zira qo'shamiz. Murch solamiz, tabga ko'ra. Endi nonimizni yuvib bo'lgandan keyin suvini to'kib tashab, nonimizni ham qo'shib blenderlab olamiz yaxshilab. Xohlasangiz hammasini misorobkadan chiqarib olishingiz mumkin. Endi mana blenderlab oldik hamma narsalarimizni. Endi masalig'imizni ustiga bitta tuxumimizni chaqib solib olamiz. Ustidan qiymamizni solamiz. Endi tabga ko'ra tuzimizni solib, yaxshilab masalig'imizni aralashtiramiz. Qiymalar yaxshilab bir-biriga yopishib ketishi kerak, yaxshilab aralashtirish kerak, urib-urib. Mana quyuq bo'lib bir-biriga yopishib ketdi masalliqlarimiz. Endi qiymamizdan zo'lachali solib olamiz. Mana zo'lachalamizni yasab oldik. Endi siximizni olib olib, endi qiymamizni sixlab chiqamiz. Siximizni formasini berib olamiz. Ozgina qo'lingizni ho'llab olishingiz mumkin. Listimizga pergamentli qog'oz solib, sixlangan chashiklarimizni qo'yib olamiz. Xohlasangiz sixi bilan qolishi mumkin. Men sixlarni olib tashladim. Shunda joyi kamroq egallaydi. Men sekin astalik bilan sixini olib tashladim shashliklarimni. Listimga ko'proq ketsin deb olib tashladim. Tayyor shashliklarimizni qizigan duxovkada 170-200 gradusda 30-35 minutda pishirib olamiz.
Mana shashliklarimiz tayyor. Juda ham mazali bo'lib chiqdi. Yo'qotadigan umiddaman. Kanalimga a'zo bo'ling. Yoqqan bo'lsa like tugmasini bosishni unutmang.